Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan juda ham ko'p uchraydigan muammolardan biri Nvidia bilan kameraning IP adresi DSP'ni yoqqandan keyin har xil bo'lib qolishini ko'rib chiqamiz. Birinchi bo'lib nastroyka bo'limiga o'tamiz. Nastroyka bo'limidan setga o'tamiz. Mana bu Nvidia'mizning IP adresi. Mana bu kameramız IP adresi. Hazır. Nvidia'mizga router orqali ulanganmiz. DSP'ni yoqib qo'ysak. Mana. Nvidia'mizning routerimiz IP adresini oladida pastda turgan mana bu kameramiz. Mana. Hazır nolik mi qoladi kameramiz? Mana. Pastda turgan kameramiz IP adresi boshqaligi uchun ko'rinmay qoladi. Mana. Bu holatda ikki xil yo'li bor. Birinchi yo'li routerimiz IP adresini kameramiz IP adresi bilan bir xil qilish. Yana bitta yo'li kameramizni udalet qilib tashlab pastdan kameramiz IP adresini Nvidia'mizning IP adresi bilan bir xil qilib olish. Qalamchani bosamiz. Parol kameraga kameramiz parolini yozamiz. IP adresini Nvidia'mizning IP adresi bilan bir xil qilamiz boshlanishini. Ustiga ikkita bossak, kameramiz tepaga o'tadi. Mana. Mana. Kameramiz yana ishlayapti.